Hurmatli teletomoshabinlar, xabar berib borayotganimizdek, Samarqandda 2-chi iqtisodiy forum o'z ishini boshladi. Ushbu forumda inson manfaatlarini iqtisodiy islohotlarning bosh mazmuniga aylantirish masalalariga e'tibor qaratilgani, ya'ni bag'ishlangani ham bejiz emas. Va bu borada aynan ushbu forumning ochilish marosimida davlatimiz rahbari o'z murojaatida 6 ta asosiy yo'nalishga e'tibor qaratdi va bu yo'nalishlardan birinchi navbatda biz aytishimiz mumkin, iqtisodiyotni rivojlantirishda xususiy sektorning rolini oshirish, tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash va investitsiyalar masalasiga qaratildi. Bugungi kunda mamlakatga investitsiya kiritishda davlat xususiy sheriklikning o'rni alohida va bu borada mamlakatimizda agentlik ham o'z faoliyatini olib boradi. Shuningdek, aytib o'tish kerak, mamlakatimizda qabul qilingan taraqqiyot strategiyasida ham aynan mana shu davlat xususiy sheriklik asosida 14 milliard dollarlik loyihalarni amalga oshirish bo'yicha vazifalar belgilab berilgan va aynan forumda ushbu agentlik ham o'z faol ishtirok etmoqda o'z jamoasi bilan. Meni yonimda esa suhbatdoshim, Davlat xususiy sheriklikni rivojlantirish agentligining direktori Zokir Bozorboyev bo'ladilar. Zokir Bozorov, Zokir Abdullayevich, mana ushbu forumda juda faol ishtirok etyapsiz. Ayni daqiqalargacha panel sessiyalari bo'lib o'tdi va unda kelishuvlarga ham erishdingiz. Forumdagi ishtirokingiz xususida to'xtalib o'tsangiz. Assalomu alaykum. Rahmat sizga avvalambor taklif qilganlaringiz uchun. Bugungi mana forum doirasida 2-chi iqtisodiy forum doirasida, demak, o'zingiz mana guvoh bo'lib turibsiz, 1000 dan ortiq shu yerda hamkasblar, investorlar, xususiy tadbirkorlar deymizmi, xalqaro moliya institutlari, banklar, yirik banklar ishtirok etyapti. Demak, shu 1000 dan ortiq ishtirokchi bo'ladigan bo'lsa, buni kamida 500 tasi investorlar tashkil etadi. Ya'ni o'sha xalqaro investorlar, mahalliy investorlar. Endi bu investorlardan kamida 100 ta, 150 ta deb men bilaman, chunki o'zim har birta o'sha investorlar bilan birma-bir gaplashib, ular bilan muzokaralar olib borib, ishlarni tashkil qilish bo'yicha o'zimiz kelishuvlarga erishyapmiz. Mana shulardan 100 ta, 150 tasi aynan davlat xususiy sheriklik sohasi bo'yicha qiziqish bildirib kelgan. Bu jahon tajribasida eng aktual soha hisoblanadi. Davlat xususiy sheriklik. Investitsiya kiritish bo'yicha mamlakat. Xuddi shunday. Bu yerda nima bo'ladi? Investorlarga qiziqishi ikki tomonlama, ya'ni davlat va xususiy sheriklik asosida bo'ladi. Ularni riski, ya'ni o'sha xatarlari qaysidir ma'noda davlat tomonidan himoyalangan bo'ladi. Shu uchun bu boshqa investitsiya yo'nalishiga nisbatan ancha yuqori o'zini nimasini beradi tadbirkorga natijasini. Va bugungi forumda aynan shu davlat xususiy sheriklik asosida erishilayotgan kelishuvlar ham muhim hisoblanadi va ularning ishtiroki, siz aytib o'tganingizdek, ishtirokchilarning soni aynan mana shu yo'nalishda ko'pligi ham bir salmog'i bilan ahamiyatli, to'g'rimi? Albatta. Endi biz muhtaram prezidentimiz tomonidan o'zimizga katta topshiriq, katta marrani olganmiz. Ya'niki biz kelgusi 5 yilda, ya'ni 2022-2026 yillarda 14 milliard AQSh dollariga teng bo'lgan 154 ta loyihani amalga oshirishimiz kerak. Hozir shu jumladan shundan bugungi kunda biz mana shu forum doirasida 806 million dollarga qiymatga ega bo'lgan 8 ta loyihani imzolash natijasiga erishamiz. Ya'ni bu loyihalar loyihalarning ahamiyatiga qaysi yo'nalishlarda aynan shularga to'xtalib o'tsak. Demak, bu yo'nalishlar bo'yicha oladigan bo'lsak, bu yerda ta'lim sohasi bor, ya'ni maktabgacha ta'lim, oliy ta'lim muassasalari bor, oliy ta'lim muassasalari uchun ya'ni yotoqxonalar qurish. Bular men sizga birma-bir aytib o'taman, hozir yana boshqa energetika sohalari bor. Shunda obshi umumiy hisobda 8 ta loyiha bo'yicha biz bugun imzolashga erishamiz. Bu hozirgi mana 1 soatlardan keyin bu imzolash marosimi boshlanadi. O'shanga tayyorgarlik ko'rmoqdamiz. Hozir keling, mana shu 8 ta loyihani har biriga to'xtalaylik va ularning ahamiyati va qancha miqdorda kelishuvlarga erishiladi. Demak, bu deylik shu ta'lim sohasiga mana e'tibor qaratilayotgan. Buni endi eng yiriklaridan boshlaydigan bo'lsak, biz Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki bilan birgalikda ularni ko'magida 115 million AQSh dollariga teng bo'lgan oliy ta'lim muassasalari uchun yotoqxona qurish loyihasini rejalashtirganmiz. Bundan ko'rinadiki, demak, bu qanaqa bo'ladi? O'sha hozir bizda eng muhim, eng talabalarimiz uchun eng muhim deb hisoblangan yotoqxona bilan ta'minlash yo'nalishlaridan biri bu yotoqxona bilan ta'minlash hisoblanadi. Bu bizda hozir qo'shimcha yana 224 ta yotoqxona qurishimiz kerak. Bu bo'yicha vazir mahkamasi qarorlari chiqqan.
224 adam bugün kunda 47 tasi bo'yicha bitimlar imzolanib, o'zimizni mahalliy investorlar bilan ish tashkil qilganmiz. Bevosita agentlik, Oliy ta'lim vazirligi bilan birgalikda ish tashkil qilganmiz. Mahalliy o'zimizni investorlar orqali 47 ta bitimga imzolanib, demak, ularni bevosita qurilishi boshlangan. Hammani xabari bor, bugun kunda 3 ta yotoqxona foydalanishga topshirildi. Allaqachon talabalar kirib yashash tarzi davom etmoqda. Va bundan tashqari tibbiyot yo'nalishida ham, viloyatlarda tibbiyot muassasalarini qurish bo'yicha ham kelishuvlarga erishib kutilyapti aynan. Shunga tibbiyot bo'yicha, demak, bizda Osiyo taraqqiyot banki bilan birgalikda amalga oshirilishi kutilyapti. Bu Buxoro va Andijon viloyatlarida ko'p tarmoqli bolnitsa qurish, shifoxonani qurish, buni qiymati 240 million dollarni tashkil etadi. Bu ham davlat xususiy sherigi shartida bo'ladi. Demak, loyiha muddati 20-25 yilni tashkil etadi. Bu yerda investor o'zini mablag'ini jalb qiladi, o'zini mablag'idan to'liq o'sha bolnitsalarni qurishni amalga oshiradi va uni biz yillar davomida foydalanish to'lovlarini amalga oshiramiz. O'shanda, demak, 25 yilda o'zini o'zi qoplaydi. Bunda hech qanaqa boshlang'ich badalda davlat tomonidan mablag' jalb etilmaydi. 100% xususiy investitsiya mablag'i hisobiga amalga oshiriladi. Yana bundan tashqari biz Osiyo taraqqiyot banki ko'magida maktabgacha ta'lim muassasasini qurishni ham o'zimizga reja qilib olganmiz. Bu hozirgi kunda mana bizda hammani bu bo'yicha xabari bor. 25 mingga yaqin maktabgacha ta'lim muassasasi davlat xususiy sherik asosida qurilgan. Endi undan farqli o'raroq bu boshqacha bo'ladi. Ya'niki o'sha Osiyo taraqqiyot banki 100 ta yotoqxonani qurishni rejalashtirilyapti birinchi bosqichda. Bu 100% davlat maktab ta'lim muassasasi hisoblanadi. Oldingilar xususiy bog'chalar deb sanalgan bo'lsa, endi xalq tilida aytganda, demak, hozir davlat bog'chasi qurilishi rejalashtirilyapti. Bunda ham investor 100% o'zining mablag'ini jalb qiladi. Ya'ni 75 million dollar loyiha qiymati, loyihani amalga oshirish muddati 2 yilda qurib bitkaziladi, 1 yildan 2 yilgacha va buni foydalanishi 25 yil 30 yil tashkil etadi. Va bundan tashqari bugungi kunda eng muhim yo'nalishlardan biri biz uchun hozir mana katta e'tibor qaratilyapti. Kuzgi mavsumida bu energetika sohasi. Va aynan shu yo'nalishda ham kelishuvlar bor. Bu yo'nalishda hammani xabari bor, biz 19 gigavat quyosh, shamol va bug' gaz elektr stansiyalarini amalga oshirish rejamiz bor. Bu bo'yicha biz 19 ta loyihani amalga oshirganmiz. Bunga yana qo'shimcha ravishda bugungi imzolash marosimizda 2 ta loyiha nazarda tutilgan. Buni quvvati 1 gigavatni tashkil etadi, ya'ni 500 megavatdan 2 ta Osiyo taraqqiyot banki ko'magida bo'ladi. Loyihaning qiymati dastlabki 200 million AQSh dollarini tashkil etadi. Bu yerda ham, demak, hududlarda o'sha quyosh panellari orqali quyosh elektr stansiya qurilishi rejalashtirilmoqda. Demak, bu eng hozirgi kunda bizda dolzarb bo'ladi. Bundan o'sha aholini uzluksiz energiya ta'minoti bilan ta'minlanadi va kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik ko'riladi albatta. Bu loyihamiz. Bundan tashqari yana bitta men loyihani ma'lumot aytmoqchiman. Biz Yevropa tiklanish taraqqiyot banki bilan birgalikda alohida fond tuzayapmiz. Bu fond nima? Bizga asosan davlat xususiy sheriklik loyihalarini loyiha hujjatlarini ishlab chiqish uchun moliyalashtiriladigan jamg'arma deyiladi. Bu jamg'armamizni dastlabki qiymati, ya'ni badali kapitali 20 million evroni tashkil etadi. Bu 20 million evrodan 10 million evro bizga grant, bu ya'ni o'sha Yevropa tiklanish taraqqiyot banki tomonidan grant asosida ajratiladi va 10 million dollarini O'zbekiston kafolati ostida kredit bo'ladi. Bundan biz nima yutamiz? Birinchidan, bizga loyihalarni yanada mana 154 ta dedim, 14 million. O'sha loyihani biz amalga oshirishimiz, uni loyiha hujjatlari avvalambor ishlab chiqadi. Loyiha hujjat ishlab chiqilgandagi tender e'lon qilinadi va tender natijasida biz g'olibni aniqlaymiz, ya'ni o'sha xususiy investorni. Demak, bizga ushbu jarayonni tezlashtirish uchun nima kerak? Moliyaviy manba kerak. Bu o'sha moliyaviy manba, ularni konsultantlarni jalb qilish va ularni xizmatdan foydalanishni jadallashtirish uchun aynan mana shu jamg'arma bizga xizmat qiladi. Va mana bugun kelishuvlarga erishish kutilyapti, deyapmiz shu bir necha vaqtlar orasida. Bungacha muzokaralar olib borilgan, to'g'rimi ular bilan? Albatta, albatta, ularni har biri bilan muzokaralar olib bordik. Bugun ham shunday e'tibor qaratilgan jihatlar nimalardi? Ya'ni mana shu loyihalarni tezroq amalga oshirish uchun. Xuddi shuna, o'sha loyihalarni amalga oshirish uchun, demak, loyiha hujjatlari ishlab chiqiladi. O'sha loyiha hujjatlarini ishlab chiqish bizda odatda
yirik loyihalar uchun 6 oydan 1 yilgacha vaqt talab qilinadi. Loyihalashtirishni o'zida. Biz agar jamg'armani tashkil qilib bu ishni tezlashtiradigan bo'lsak, demak biz 1 yil kutmaymizda 6 oygacha muddatda buni ya'ni 2 barobarga vaqtdan iqtisod qilamiz. Kelishilgandan keyin, mana bugun imzolangandan keyin qancha muddatda bular? Muddati bormi? Ularni amalga oshirish muddati mana boshlaydigan bo'lsak, oxirgi qurilish foydalanishga topshirish muddati 2 yil bo'ladi. Demek 2 yıldan keyin bu loyihalar o'zining natijasini berishni boshlaydi. Zokir Abdullayevich, katta rahmat ma'lumotlari uchun. Hurmatli teletomoshabinlar, iqtisodiy forum o'z ishini davom ettiradi panel sessiyalarda va biz bu haqda keyingi dasturlarimizda yana sizlarga ma'lumotlar berib boramiz.